30 iyul kuni hukumat qarori bilan mamlakatda yoqilg'i, elektr energiyasi va tabiiy gaz iste'moli uchun narx va tariflar oshirildi. Shu bilan birga elektr energiyasi uchun bazaviy me'yor joriy qilinishi ma'lum qilinib, u avval belgilangan 300 kilovatt soatdan 250 kilovatt soatgacha tushirilishi belgilandi. Ya'ni ushbu me'yordan ko'p foydalanilgan energiya manbai narxi 1.5 baravar koeffitsiyentgacha bo'lgan miqdorda qayta hisoblanishi bildirilgan edi. 2019 yil 1 avgust kuni O'zbekiston Prezidenti Administratsiyasi huzuridagi Axborot va ommaviy kommunikatsiyalar agentligida Moliya vazirligi, Energetika vazirligi, O'zTransgaz aksiyadorlik jamiyati va O'zbek Energo aksiyadorlik jamiyati mutasaddilari ishtirokida matbuot anjumani bo'lib o'tdi. Tadbirning asosiy mavzusi energoresurslar narxining oshirilishi bo'ldi. Kirish so'zi bilan ma'ruza qilgan Moliya vaziri Jamshid Qo'chqorov energoresurslar narxini oshirish borasidagi hukumat qarorining mazmun mohiyati, uni qabul qilishning obyektiv sabablarini izohlashga harakat qildi. U bu qarorning iqtisodiyotga va odamlarning turmush darajasiga qanchalik ta'siriga doir fikrlarini bildirar ekan, 2-3 yil avvalgi holatlarni xotirlagan holda misollar keltirib, o'z so'zlarini tasdiqlashga urindi. Shu bilan birga u hukumat qarorini ma'lum bir ma'noda yoqimli bo'lmasligini e'tirof etar ekan, bozor iqtisodiyotiga o'tishni maqsad qilgan ekanmiz, narxlar ham erkin bo'lishi kerak degan fikrni ilgari surdi. Bu qarorni chiqishi yo menga, yo kimgadir, yo energetika vaziriga u bog'liq emas. Bozor iqtisodiyotini biz agar qurmoqchi bo'lsak, hamma narxlar bozor bilan belgilangan narxda bo'lishi kerak. Kimgadir u qimmatlik qiladi albatta. Kimgadir unchalik emasdir. Kimgadir uni pulini hozir sizlar qanday sanamay yurgan bo'lsanglar, ertaga bundan ham qimmat bo'lsa ham, balki ko'pchilik odam xuddi sizlarga o'xshab sanamay yurishi mumkin. Bozor iqtisodiyoti degan nima degani? Bozor iqtisodiyotida odamlar yoki iqtisodiy subyektlar deymizmi, bir-biriga tovar va xizmatlarni erkin o'zi xohlagan narxda sotadi. Yana bir bor aytaman. Bozor iqtisodiyoti qurmoqchi bo'lsak, bozor iqtisodiyotida narxlar erkin bo'lishi kerak. Jamshid Qo'chqorovning aytishicha, bozor iqtisodiyotiga o'tishning asosiy shartlaridan biri bozordagi kabi tosh-tarozi to'g'ri bo'lishidir. Agar kimdir bir mahsulotni 8000 so'mga olsa-yu, boshqa bir kishi ayni shu mahsulotni 4000 so'mga olsa, demak bu tosh-tarozi buzuq bo'lganligini anglatadi deya bir vaqtlar dollarning bir necha kursi bo'lganiga ham ishora qilindi. Moliya vazirining bildirishicha, aslida energoresurslar narxini 1 iyundan oshirish hamda 1 kilovatt soat elektr energiyasi uchun 480 so'm belgilash rejalashtirilgan edi. O'zi asl to'g'risini aytaman, bu 1 iyunda qabul qilinishi kerak edi. O'tgan yil 15 noyabrdan boshlab biz mana shu o'tgan o'sha paytda ham tabiiy gaz bilan elektr energiyaning narxini oshirganmiz. Nima uchun biz o'sha payt birdaniga qarz deb shuni oshirmadik? Chunki bizni davlatimizning rahbari oldimizga shunday vazifa qo'ydilarki, odamlarni mana shu masalada qiynamasdan bosqichma-bosqich o'tkazish. Bu qarorni shuning uchun bosh prinsipi, bosh tamoyili odamlarga og'irlik qilmaslik. Uning ta'kidlashicha, qaysidir joyda xato kamchiliklar, muammolar bo'lsa, birgalikda hal etishga, fuqarolarni eshitishga Moliya vazirligi tayyor. Jamshid Qo'chqorov bozor iqtisodiyoti talabiga ko'ra barcha narx navo erkin bo'lishi kerakligini aytar ekan. O'zbekistonda bunday bo'lmayotganligining sababiga ham to'xtaldi. O'zi bizda narx navo nima erkin emas? Faqat mana shu monopoliyalarimizning narxlari. Mana shu energetika vazirligiga tegishli bo'lgan, aniqrog'i tegishli deyishimiz ham noto'g'ri. Ular ham iqtisodiy subyekt. O'sha neftiga ham, elektr energiyaga ham ularni hammasini nasib bo'lsa, biz xususiylashtiramiz. Bu sohalarda umuman davlat korxonasi qolmasligi kerak. Xuddi boyagi novvoyga o'xshab, bu kishi ham bozorga chiqib narsasini sotish kerak. Bozor iqtisodiyotida hammani maqsadi foyda olish. Foyda taraqqiyotni moliyaviy bazasi. Foydasiz oldinga harakat yo'q. Foydadan boshqa yana nima taraqqiyot qilib beradi? Boshqa narsa yo'q. Foydangiz bo'lmasa sizga hech kim kredit bermaydi. Bu narsalar haqida umuman xalqaro tashkilotlar nima deydi degan savol bor. Birinchi navbatda xalqaro valyuta jamg'armasi yoki Jahon banki boshqalar haqida gapiradigan bo'lsak, ular aytadiki, tariflar
xarajatlarni qoplaydigan darajada bo'lishi kerak, ya'ni foyda keltiradigan darajada bo'lishi kerak deydi. Mana investorlar haqida gap bor. Agar foyda bo'lmasa shu sohada birov kelib O'zbekistonda elektr stansiyasini quradimi? Foyda bo'lmasa qurmaydi. Demak, dunyodagi 99.9% mamlakat bozor iqtisodiyotidan ketyapti. Lekin bozor iqtisodiyotini ham birov chala-chulpa kirgizgan, birov to'liq kirgizgan, birov oqlona shuni bosqichma-bosqich kirgizib kelyapti. Uning qayd etishicha, bozor haqida gapirganiga ham sabablar bor. Chunki narx navo oshishi kabi jarayonlarni faqatgina bozor iqtisodiyoti bilan izohlash mumkin. Tadbirda shuningdek spikerlar matbuot anjumanida ishtirok etgan jurnalistlarni qiziqtirgan savollarga javob berdi. Siz, пожалуйста, почему была снижена норма, базовая норма по электроэнергии? С чем это связано и, соответственно, увеличена вот эта вот индексация? Спасибо. Jamshid Qo'chqorov aholi uchun elektr energiyaning bazaviy me'yori 300 kWh-dan 250 kWh-ga tushirilgani bo'yicha jurnalist savolini quyidagicha izohladi. Это так называемая социальная норма. Или так эксперимент в Юнусабадском районе. Когда мы ввели этот эксперимент в Юнусабадском районе, норму потребления электроэнергии мы установили 300 кВт-час. Это бывшая вот Узбекэнергия. Ну, мы советовались вместе, вот приняли такое решение. Я вам прямо скажу, 300 кВт-час – это очень много. 300 кВт-час, кто потребляет, это уже та семья, которая не нуждается какой-либо государственной поддержки. Никакой поддержки такой семье государство не должно оказывать. Потому что 300 кВт-час – это очень много. Можете это посмотреть хоть в Америке, хоть где угодно. А средняя семья в Узбекистане, так, вот, например, район, ну, пусть в райцентре, пусть не в деревнях, вот они потребляют 120, так было, да? 80 даже, да, ну, я 120 говорю, 120 кВт-час. Теперь, ну, город Ташкенте, вы все знаете, потребление электроэнергии побольше, чем, например, ну, Шахрисадзе, да, а это само собой. Ну, здесь столицы, во всем мире столицах доходы больше, люди любят кондиционеры, не могут жить без компьютеров, на руке ничего не стирают, стиральные машины, холодильники и так далее. Так, поэтому 250 кВт-час откровенно говоря, эта норма тоже много. Это большая норма. Это неправильная норма. Tadbirda qatnashgan Kun.uz muxbirlari ham mavzuga doir savollar bilan murojaat qilishdi. 2018 yilda o'sha noyabr oyida xizmatlar oshgani haqida gapirganmiz va kirish so'zimizda o'sha narx-navo adolatli bo'lishi kerakligi haqida, bozor iqtisodiyoti haqida, talablar haqida tushuncha berdingiz. Rahmat buning uchun. Endi savol ko'targan bo'lsam, o'sha yerda 107% tabiiy gaz narxi ko'tarilgan va elektr energiya savobnomasi narxi 45% ko'tarilgan. Va buning oqibatida mana bizlarga mavjud ma'lumotlarga qaraganda energetika sohasi tabiiy gaz yetkazib beradigan o'sha Uztransgazdan juda katta miqdorda qarz bo'lib qolgan. Shu masalada o'sha nomutanosiblik qanday o'ylab ko'rilgan edi? Mana shu 107% salkam 2 barobardan ko'proq va buni 45% oshirish bozor iqtisodiyot talabiga javob beradimi bu? 15 noyabrdan demak narx navoni oshirganimizda siz aytganday haqiqatdan gazni narxi 2 barobardan ortiqroqqa o'sha 106-107% oshgan, elektr energiya 45%ga. Buni endi ma'lum ma'noda balki proporsiya buzilgan bo'lishi mumkin, lekin narx navoni o'zgartirishdi. Buni bir bosqichli narsa emasligini o'zlarim ko'rib turibsiz. Endi katta miqdordagi qarzdorlik deganda 1 350 000 000,000, xo'p. Demak, 1 000 000,000 000 so'mlik gaz qoladi bir oyda. Shuning uchun birinchidan bu narsani katta yo kichik deyish o'zingizni sizga havola. Men buni katta yo kichik deb aytmayman. Farat qilaylik, bir 40 kunlik potrebli iste'molda qarzdorligi ekan.
Shuning uchun birinchi savolingizga javobim shuki, bu bir bosqichli narsa emas. Mana endi hozir agar ko'radigan bo'lsak, ma'lum ma'noda biz elektr energiyani yuridik shaxslar uchun 36% ga oshiryapmiz. Shundaymi? 36% ga oshiryapmiz. Boyagi gazda esa elektr energiya elektr stansiyalar uchun bunday aytganda 10% ga oshiryapmiz. Ya'ni biz bosqichma-bosqich buni hammasini to'g'rilab kelamiz. Endi siz aytganday O'zbek energiya juda oldin bir foydali tashkilot bo'lib 15 noyabrdan keyin qiynalib qoldi degan gap albatta noto'g'ri. O'zbek energiya endi foydasi har doim bir arzimagan foyda bo'lgan. Biz uni ayrim kreditlarda, chet el kreditlarini to'lashida biz unga yordam berib yurmagan bo'lardik. Ko'tarmasdan oldin ko'tarishga majburmiz, masalan bo'lgan o'sha kompaniyalar faqat zarar ko'rib ishlagan. Shu ahvolga tushishga kim o'z aslida mas'ul? Endi men to'g'risi bu haqda o'ylab ko'rmagan ekanman. Oldingi davrlarda ham juda ham qattiq oshirgan yillarimiz bo'lgan. 40% gacha oshirganmiz. Lekin bitta masalada boyagi u tosh tarozi buzuq tizimda uni oshirdiz, oshirmadiz, uni farqi yo'q. Men bitta misol keltiramanda, bir eslab ko'ringlar, 3 yil, 4 yil avval mashinaning narxini oshirardik. Masalan, mashinalar narxini oshirardik-da, bir oy yoki 2 oyga bormay dollar hisobda yana xuddi o'sha, misol uchun 10 ming dollar bo'lgan bo'lsa, yana 10 ming dollar bo'lib qolardi. Ya'ni qora bozordagi kurs yiqilardi. 30% Ustransgazda yo'qotishgan. 30% bo'ladigan bo'lsa, bu endi juda katta yo'qotish. Buni hamma e'tirof etsa kerak, sizlar ham e'tirof etsa. Bilamizki, xalq orasida juda ko'pchilik o'sha mana issiqxonalar yoki boshqalar gazni xodim boradi, kelishadi yoki bo'lmasa uni shu ishlatmasdan o'sha o'zaro kelishgan holda gazdan foydalanadi va bu o'zida korrupsiya masalasini ko'taradi tizimdagi. Mana shu 30% ichida o'sha korrupsiya masalasi bilan oid bo'lgan qismi qanchalik ulushi? Yangi yo'l bo'yicha 30% xo'p, 30dan ham ko'proq edi. Mayli. Endi siz savol beryapsiz, bunda korrupsiyani ulushi qancha deyapsiz? To'g'risi buni aytishim juda ham qiyin. Ulush haqida albatta bu narsa bor. Boyagi odamlar hali keladi, kelishib oladi, shotchikda aylantiradi, boshqa u narsa bor. Uning ta'kidlashicha, fuqarolar ham korrupsiya holatlariga barham berishda yordam berishi kerak. Endi odamlarimiz ham bir-birimizni qo'llab-quvvatlashimiz kerakda. Davlat alohida, odamlar alohida bo'lsa, hech qachon hech kim taraqqiyotga erisha olmaydi. Demak, odamlarimizni ham o'rgatishimiz kerak, to'lashga, noto'g'ri ish qilmaslikka. Endi texnologik jihatdan batareyalar haqida gapiradigan bo'lsak, bilasizmi, gaz sohasida hozir bu mutaxassislar yaxshiroq tushuntirib berar. O'sha yangi yo'lda mana ko'rganda, men shu axborotni ko'rganimda endi nima deyilgan? Birinchidan bir davlat bosim, gazni bosim darajasi, ya'ni napor juda ham katta ahamiyatga ega. Shotchikda aylanishida ham, boshqasida ham u shotchik gazni ma'lum bir bosimda kelishiga moslashgan. U bosim past bo'lsa, u shotchik noto'g'ri ishlay boshlaydi. Ta'kidlash o'rinliki bosh vazir o'rinbosari, shuningdek tadbir davomida noreal qarzdorlik xususida ham fikrlarini bildirdi. Ma'lum qilinishicha, bugungi kunda O'zTransgazning debitorlik qarzdorligi 3 trillion so'm bo'lib, shundan 1-2 trillion so'mi noreal qarzdorlikdir. Vazirga ko'ra, O'zbek neftigaz bilan bog'liq restrukturizatsiya jarayoni yakunlangach, mazkur noreal qarzdorlik masalasiga qaytiladi. Uning taxmin bildirishicha, alal oqibat noreal qarzdorlik bekor qilinishi ehtimol.